Assalamu alaykum, tordagi barliq kitob anglag'uchi do'stlar. Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tarjimaholi yozilgan Shirin buloq degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Biz oldingi qismda Ahzob urushi, ya'ni Xandak urushining jarayonlarini va urushdagi ahvollarni, sahobalarning archarchilikqa bardoshlik bergan jarayonlarini o'qib o'tgan edik. Endi davomini qo'yamiz. İmam Nəvəvi rəhiməhullah mundaq deydi. Bu rivayətlərдің məzmunini birləştirishning yo'li shuki, muhasira bir qancha kun davom qilgan. Ba'zi kunlari asr namoziga qazo bo'lib ketgan bo'lsa, ba'zi kunlari butun bir kunlik namoz qazo bo'lib ketgan. Mushuningdan ma'lum bo'ldiki, mushriklarning Xandaqdan bosib o'tishiga urinishi va musulmonlarning uzluksiz qarshilik ko'rsatib ularga qaytarma zarba berishi bir qancha kun davomlashgan. Lekin Xandaq Toneli o'ttirda fasil bo'lib, ikki tarafni bir-biridan ayirib turg'ashqa, orada bevosita urush va qonliq to'qinish yuz bermagan. Balki ikki taraf bir-birini yiroqdan o'qqa tutish, kuch ko'rsatish va hayva qilish bilan cheklangan. Durus. Bu qitimqi etishda har ikki tarafdan barmoq bilan sanig'ili bo'lg'idek bir qancha kishi chiqim bo'ldi. Musulmonlar tarafdan 6 kishi shahid bo'ldi. Mushriklar tarafdan 10 kishi yer tishiltildi. Ularning ichida bir yoki ikki kishilar qilich bilan bir taraf qilindi. Ashu tirkishish davomida Said ibn Ma'az raziyallohu anhuga o'q tegib, uning ko'k qon tumiri uzib etildi. Uni Qurayshlardan Hibban ibn Aroqa ismli biri otgan edi. Bu chaqda Said ibn Ma'az raziyallohu anhu duo qilib: "Ey Alloh, sen bilasanki, men uchun sening payg'ambaringni yolg'onga chiqarib, ata yurtidan qo'g'lab chiqargan xalq bilan urush qilishdanmi yaxshi ish bo'lmasa kerak. Ey Alloh, men o'ylaymanki, ehtimol sen biz bilan mushriklar o'tirsidagi urushni mushu qitimqi urush bilanla oxirlashtirding bo'lg'ay. Navoda oldimizda Quraysh mushriklari bilan oz-to'la urush bo'ladigan bo'lsa, meni hayot qo'yg'in. Sening yo'lingda urushni davomlashtiray. Ammo ular bilan bo'ladigan urushni to'xtatgan bo'lsang, bu jarohatni oqqizvatgin va mushuning bilan meni dargohingga ilib ketgin." U duosining oxirini yana: "Ey Alloh, Bani Qurayza yahudilarining oqibatini o'z ko'zim bilan ko'rmaguncha meni jinimdan ayirmasang" degan. Xo'sh, musulmonlar jang maydonining oldingi sepida mana mushundaq ig'ir ham jiddiy qiyinchiliklarga bardoshlik berib, hayot mamotliq etishayotgan paytlarda suiqasdchi makkor yahudilar o'zlarining uva kamirlaridan toqatsizlik bilan tipirlab, zahar nashtarlarini o'z tiniga sanchish, ya'ni o'z putiga o'zi palta urishning qo'yida to'xtamay harakat qilyotdi. Bani Nazir yahudilarining bosh tag'ut katibishi Huyay ibn Axtab kechlab Bani Huzayra mahallasiga keldi. U ko'cha do'qmishlardan nihoyat ehtiyotchanlik bilan o'tib, oxir Kayb ibn Asad Quzayrining darvozasi oldiga kelib to'xtadi va uning eshigini qoqdi. Kayb tun nisbida kelgan bu mehmonning sargandan Huyay ibn Axtam ekanligini bilgandan keyin uningga darvozani ochmadi. Huyay ibn Axtam uningga to'xtamay gap qilib yurib, oxir eshikni ochtirdi va: "Ey Kayb, men sana yer jahonning izzat obro'yini ilib keldim va saldek eqib kelayotgan zo'r qo'shin bilan keldim. Men Qurayshlarning otarman chaparmanlarining jimisini ilib kelib, Ravma degan joydagi ko'l bo'yiga tushirdim va G'atfon qabilasini barliq otarman chaparmanlari bilan qo'zg'ab kelib, Uhud tog' bag'ridagi Zambi Niqmaga tushirdim. Ularning hammasi menga toki Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uning odamlarini tüp yildizidan quritib yo'qotmoqcha bu yerdan ketmaslikka ahd berdi" dedi. Kayib uning so'zini anglagandan keyin: "Ey ibn Axtab, Azbroyi Xudo, sen menga yer jahonning izzatini emas, balki yer jahonning xo'rliqini va guldiri bor yomg'iri yo'q qarshi bulutni ilib kelibsan. Ey Huday, mening bilan koring bo'lmasin. Muhammad sallallohu alayhi va sallam menga sadoqat va vafo ko'rsatdi" dedi.
Lekin Mekkar Huyay ibn Axtab Kayibning eg'izidan kirib, burundan chiqib yurib, oxir uningga Allohning nomidan ahd paymon berib, navoda Quraysh va G'atfon qo'shinlari natijasiz qaytib ketib, Muhammadni sallallohu alayhi va sallamni bir taraf qilib etilmasa, men qurg'onga sen bilan billa kirib, boshqa kelganni tang ko'raman dedi. Şunun bilan Kayib ibn Asad Peygamber sallallahu alayhi ve sellem bilan tuzgan ahdi ve kelishimlarni yirtib tashlab, musulmonlar bilan bo'lgan munosabatni uzib, qarshilashmoqchi va mushriklar bilan billa urush sepiga qatilmoqchi bo'ldi. Bani Qurayz Yahudilari urush oldidagi tayyorlik xizmatlarini amaliy ishladi. İbn İshaq rahimahullah mundaq deydi. Safiye binti Abdülmuttalib raziyallahu anha Peygamber sallallahu alayhi ve sellem'nin hamisi. Hassan ibn Sabit raziyallahu anhu qal'asining ustida turvatdi. Hassan ibn Sabit raziyallahu anhumu shu yerda ayollar va bolalar bilan billa edi. Safiye raziyallahu anha mundaq degan: Şu esnada biz turvatgan qal'a atrofiga bir Yahudi paydo bo'lib, ün-tinsiz tipirlab, uyoq-buyoqlarga chepishqa boshladi. U chaqlarda Bani Quzayra Yahudilari bizga urush e'lon qilgan bo'lib, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan bo'lgan munosabatni uzgan edi. Biz bilan ular o'rtasida hech qanday mudofaa to'siqi mavjud emas edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va barliq musulmonlar dushman oldingi sepiga otilib ketgan bo'lib, navoda birasi bizga tegish qilib qolsa, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam oldingi sepni tashlab qaytib kelolmaydi. Shunga men Hassan ibn Sabitqa: "Ey Hassan, qara, avi Yahudi qal'a atrofida cho'rgilab qoldi. Qasam qilamanki, agar bu Yahudi bizning muofizatsiz ekanligimizni bilib qolsa, o'z odamlariga xavf qilmaydi degili bo'lmaydi. Halbuki Rasululloh va sahobalar oldingi sapda, shunga sen darhol tushib, uni o'ldirib etgin" dedi. Hassan Alloh bilan qasamki, sen bilasan, bunda qilish mening mas'uliyatim emas deb javob berdi. Shuning bilan men bilimni bog'lab, qo'limga cho'moqni oldimda qal'adan tuvanga tushib uni paylab turdim. Bir chaqda fursat kelivdi, uni orqa-orqadan cho'moqlab oxir o'ldirib etdim. Ondan qal'aga yenib chiqdim. Ey Hassan, leqi Yahudini men tushib bir taraf qilib etdim. Sen tushib uning narsa keraklarini ilib chiqqin. U er kishi bo'lg'achqa mening yaqin berishim absiz ekan desam Hassan. Mening u Yahudining narsa keraklariga hojitim yo'q deb unimidi. Haqiqatan Peygamber sallallahu alayhi ve sellem'nin hamisi Safiye raziyallahu anhaning bu ajoyib jasoratining musulmonlarning xotin qizlarini va norasida go'dak bolalarini dushmanning qasdidan muhofazat qilishda g'oyat zo'r ijobiy rol o'ynagan edi. İlgilenishicha Yahudilar bu qal'a va qo'rg'onlar odatdikcha mudofiadimi tamamen xoli turuqliq, musulmonlar qo'shinining kuchlik mudofiasi ham jangovar holati bilan qo'g'dilib yetibdi deb bilgan. Şuna ular bundaq hareketler bilen qayta şoğullanışqa cüret qılalmagan. Lekin özlerinin musulmanlardan yüz örüp, müşriklarga qoşulganlıqını əmeli ifadələş üçün müşriklarning tajavuzchi qoşunuga iqtisadi təminat bilen medet berishga başlagan. Keyinki kunlarda musulmonlar ularning müşriklarga yordam qilgan i'ona tögüleridan 20 tögini qo'lga tushirgan. Yahudilarning ahdini buzganligi to'g'risidagi xabar Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga anglanibdi. U darhol bu xabarning rost yolg'onligini aniqlab boqmoqchi bo'ldi. Chunki Bani Qurayza Yahudilarining maydoni aniq. Bir tarafga ayrilgandila, ondan ularga harbiy jihatda muvofiq tadbir qo'llangani bo'ladi. Şuna Peygamber sallallahu alayhi ve sellem bu xabarni aniqlash uchun Said ibn Ma'az, Said ibn Ubada, Abdullah ibn Ravaha ve Xavvat ibn Jubayr raziyallahu anhumalarni avatdi. Sizlar berib bu xabarlar to'g'riliq deyilgan gap so'zlarning rost yoki yolg'onligini aniqlab ko'ringlar. Agar rost shundoq bo'lsa, menga gapni agitib berakdinglar. Men shuningdan bilib olay, kishilar orasida vahima paydo bo'lib qolmasin. Navoda ular va'disida mahkam turgan bo'lsa, uni el orasida o'llik jakarlanglar dedi. Elchilar Bani Qurayza mahallasiga yaqinlab berivdi, ularning allaqachon musulmonlardan yuz o'rganligini bayqidi. Ular elchilarni uchuqdan uchuq tillab haqoratladi. Hatto Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga til uzutib, Rasululloh degan kim? Biz Rasululloh Ansori deganlarni tutmaymiz.
biz bilan Muhammadning sallallohu alayhi vasallam orasida hech qanday ahd paymon degan gap yo'q deb jo'yladi. Shuning bilan elchilar kayniga o'rilibla qaytib kelishdi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan ko'rishib O'zzal va Qora deb gap agitishdi. Ya'ni ular Yahudilar O'zzal va Qora oymoqlarining rajiya ahliga vafosizlik qilgandek vafosizlik qilibdi demoqchi bo'lishdi. Bu ish shundoq sir tutilgan bo'lsa-mu, kishilar haqiqiy ahvolni sezib qilishdi. Natijada musulmonlarning ko'z oldida ajoyib qo'rqinchli va ajoyib vahimalik yana bir cho'ng xavf-xatar ko'langisi paydo bo'ldi. Shuning bilan bu musulmonlar tarixidagi eng qiyin, eng jiddiy o'tkal bo'lib qoldi. Ularning oldida son-sanoqsiz dushman qo'shini cho'mila kabi mig'ildab turadi. Musulmonlarning ularni tashlab qaytib kirish imkoniyati qat'iy yo'q edi. Mushundaq ahvol ostida Bani Qurayza yahudilari orqadan zarba berib qolsa, ularning hujumini to'siydigan hech qanday mudofaa tadbiri yo'q edi. Uning ustiga ayollar va bolalar ashu vafosiz aldamchi makkorlarga yaqin joyda hech qanday mudofaasiz va muhofizatchisiz holatda turib. Qisqasi Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq degan: Ayni vaqtda ular yuqori tarafinglardimi, tuvan tarafinglardimi hujum qilib kelgan edi. Bu chaqda ko'zinglar chakchiyib qolgan, yurakinglar og'zinglarga qoplashib qolgan, Alloh haqida turli gumonlarda bo'lgan edinglar. Bu yerda mu'minlar sinalgan va beshiga kelgan kunning qattiqligidan go'yo ularni yer silkiganda qattiq tashvishga uchirgan edi. Sura Ahzab 33-sura 10-oyat 11-oyatlar. Degandek ahvolda qolgan edi. Bu chaqda ba'zi munofiqlarning kesili oshkorlanishga boshladi. Hatto ularning ba'zisi Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga Kisra Iran podshohligi va Qaysam Rum podshohligining xarita yambularni yeydiganligimiz to'g'rida va'da berishdi. Bu chaqda ba'zi munofiqlarning kesili oshkorlanishga boshladi. Hatto ularning ba'zisi Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga Kisra Iran podshohligi va Qaysar Rum podshohligining xazina yambularni yeydiganligimiz to'g'risida va'da beradi. Endi bugun birimiz qo'rqmay hojatga borolmaydigan bo'ldik deb jo'ylasa, yana ba'zilari kishilarni vahimaga selib uylarimiz dushmanga o'chib qoldi. Shunga bizning uyimizga chiqib ko'zdan kechirib kirishimizga ruxsat qilsang, chunki uylarimiz Madinaning xeli sirtida deb qaytishni iltimos qildi. Hatto Banu Salama oymiqi jang maydonidan chekinish taraddudini qilib yurdi. Bular haqida Alloh taolo buni oyatni nozil qildi. Ayni vaqtda munofiqlar va dillarida munofiqlik kesili borlar Alloh va uning payg'ambari bizga quruq va'dalarni qilib tikan deyishatdi. Ayni vaqtda ularda yana bir guruh odam, "Ey Yasribliklar, bu yerda turmay qaytinglar" deyishatdi. Ulardan bir guruh odam, "Bizning uylarimiz haqiqatan ochiqchilikda" deyishib payg'ambardan ruxsat so'rashatdi. Bularning uylari ochiqchilikda emas, ular faqat qechishni o'ylaydi. Qur'on Karim Sura Ahzab 33-sura 12-13-oyatlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Bani Qurayza yahudilarining ahdini buzib, Ahzab ko'p qabila birlashma qo'shiniga qo'shilganligi to'g'risidagi xabarning rostligini uqqandan keyin beshini yo'yab birdam yenicha yotdi. Hatto kishilar orasida har xil fitna eg'vo va g'ulg'ulalar ko'paygan edi. Ondan bir chaqda u o'rnidan dast turib, Allohu akbar! Allah hamidin ulug'dir. Ey musulmonlar jamoasi, sizlarga Allohning g'alaba va nusrat ato qilganligi haqida xush xabar berildi, dedi. Ondan u hozirgi o'tkinchi vaziyatga qanday taqobil turish ustida plan tadbir tuzishga kirishdi va mushu planning bir qismi sifatida Madinaga bir muhofizatchi qism avitib, u yerdagi ayollar va bolalarning dushmanning ushtumti zarbasiga uchrab ketishining oldini oldi. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uchun aytganda cho'qim keskin bir tadbir qo'llanib, Ahzab qo'shinni ichki jihatdan parchalashning chora amalini izlash to'liq zarur edi. Shunga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mushu planini ishga oshirish uchun G'atfon qabilasining boshlig'i Ubayna ibn Hisni va Haris ibn Aflar bilan maxfiy aloqalashib, ularga o'z qo'shinlarini qaytarib ketish badaliga Madinaning meva-cheva mahsulotlarining 3dan birini topshirishga kelishim tuzishni o'yladi.
Şunda qilganda musulmonlar Quraysh mushrikleri bilan qalatida bularni bir taraf qilish tasga to'xtamaydi. Chunki musulmonlar ularning kuch madarini ko'p qitim sinab ko'rgan va bevosita ilishibmi boqqan. Shunga u o'zining bu o'yini Said ibn Ma'az bilan Said ibn Ubada roziyallohu anhumalarga maslahat tariqasida aytgan edi. Ular: "Ey Rasululloh, agar bu Alloh buyurgan ish bo'lsa, so'zingni anglaymiz, shartsiz itoat qilamiz. Ammo o'z fikring bo'lsa, biz uningga qo'shilmaymiz. Chunki bizlar bu haykallarga cho'qinib yurgan mushrik chog'larimizda bu qavm, bu xalqlar bizning yel yemishlarimizni ziyofat so'rinlarida va yoki pul sanab setib olganda ondan yeyalaydi. Hala bugungi kunda Alloh bizni islom bilan hurmatlab va hidoyat qilib, sen orqali bizga o'z-o'zimizni qadrlashni bildirganda ularga mollarimizni tortiq qilamizmi? Yo'q, Alloh bilan qasamki, biz ularga qilishlar berimiz xolos deyishdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu ikkilarning fikrini to'g'ri tepib, shundoq, bu mening o'z fikrim edi. Bütün arablar bir yandan qo'l chiqarib, sizlarga hujum qo'zg'ag'ashqa, shundoqroq bir amal qilaylikmikin deb o'ylagan edim dedi va bu o'yidimi voz kechdi. Shu asnoda Alloh taolo o'z dargohidan shundoq abjil va dona bir tadbirni o'rinlashtirib avatdiki, uning bilan dushmanlar to'pi mot qilindi. Ularning birligi parchalandi va urush qizg'inligi suvib jangovarligi yo'qoldi. Alloh taoloning bu haqdagi o'rinlashtirishi bundoq bo'ldi. Shu asnoda G'atfan qabilasining Nuaym ibn Mas'ud ibn Amir Ashji'i ismli bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldiga kelib: "Ey Rasululloh, men bugundan e'tiboran musulmon bo'ldim. Mening musulmon bo'lganligimni xalqim texi uqmaydi. Shunga meni o'zing xalab bir ishqa buyurg'in" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uningga: "Undaq bo'lsa, sen bek muhim odam. Shunga sen bir iloji qilib dushmanni chekindirishning amalini qilg'in. Chunki jang degan hiyla-nayrang demakdir" dedi. Shuning bilan u payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yenidan chiqqancha Udul Bani Qurayz yahudlarining qishiga bordi. U o'z vaqtida Bani Qurayz yahudlari bilan ijil o'tadi va ularning ichidagi muhim kishilar bilan ko'rishib, "Men sizlar bilan bo'lgan do'stligimni, bo'libmi mening sizlar bilan bo'lgan munosabatimning quyuqligini bilasizlar. Shundoq-ku" dedi ular. "Rost deysan, shundoq" deyishdi Nuaym. "Bundaq bir ishni o'ylab baqdinglarmi? Bilmayman. Qurayshlarning ahvoli sizlarnikiga qat'iy o'xshamaydi. Yurt makon sizlarning, mol-mulk, bola-chaqa va qiz-xotininglar mush yerdan boshqa joyga ko'chib ketolmaysizlar. Qurayshlar bilan G'atfonlar Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning odamlarini yo'qotmoq uchun kelibdi. Sizlar ularga hamdamda bo'lib yordam berdinglar. Quraysh va G'atfonlarning mol-mulk, bola-chaqa, yurt makonlari yiroq-yiroq joylarda qoldi. Ular hozir fursat kutib turibdi. Talay kelsuğu keldi. Navoda kelmay qolsa, ular sizlarni Muhammad sallallohu alayhi va sallamga tashlab berib, yurt makoninglarga tikib o'tdi-da, ondin Muhammad sallallohu alayhi va sallam intiqomini sizlardan oladi" deydi yahudilar. "Ey Nuaym, singcha biz qanday qilamiz?" deb taqozolik bilan so'rashdi. Shuning bilan Nuaym ularga: "Meningcha, Qurayshlar sizlarga ra'na qo'ymag'ucha urushqa qatnashmanglar" deb javob berdi ular. "Nihoyatda dono yo'l ko'rsatding" deyishdi Nuaym. Bani Qurayza yahudilarining qishidan chiqib, Udul Quraysh doiralarining yeniga bordi va ularga: "Mening sizlarga bo'lgan do'stligimni va samimiy sadoqatimni obdan bilasizlar, shundoqmi?" degan edi ular. "Albatta shundoq" deyishdi. Shuning bilan u: "Mundaq ish, Bani Qurayza yahudilari Muhammad va uning odamlari bilan bo'lgan ahdilarini buzganligiga pushaymon qilishib, sizlarning ishinglardagi nupuzli kishilardan bir qanchaylarni ra'niga elib, Muhammadga sallallohu alayhi va sallamga tutib berib, buzilgan munosabatini asiga keltirib olishga putishibdi. Shunga ular tarafdan elchi kelib ra'na so'rasa oldirib berib qo'ymanglar" deb qo'ydi. Ondan bu yerdan chiqib, G'atfon qabilasining katta boshlari bilan ko'rishdi va ularga shuningga o'xshash bir gaplarni dedi. Ertesi shanba, ya'ni Hijriyaning 5-yili Shavvolning ma'lum bir kuni oqshimi gugum tushibdi. Qurayshlar Qurayza yahudilarga odam avatib, "Biz bu joyda turavermaymiz, chunki uloqlarimiz o'lib ketishga boshladi.
Ötük ayaklarımız yırtılışqa başladı. Şuna bugün hareketke kelsanglar. Muhammed sallallahu alayhi ve sellem bilen tığmı-tıq elişip bir taraf qılaylı dedi. Bununğa qarata Yahudilar cevap qaytırıp, bugün künge şembe, sizler bilisizler, burun biz xalqdan şembe günde iş çıqarğanlarning beshiga nemkünler kelmidi. Şundaq bolmagandımı sizler bizge muhim kişileringlarni raniga qo'ymog'icha sizler bilan birga jangga qatnasholmaymiz, deb shart qo'ydi. Elçiler Yahudilarning bergen javobini va o'tirg'a qo'ygan shartlarini elib keliveri. Quraysh va G'atfan doiralari Azbray Xudo, Nuaym bizga rost aytibdikan deyishib qoldi. Shuning bilan ular Yahudilarga qayta elchi avatib, Azbray Xudo, biz sizlarga birmo odamni raniga qo'ymaymiz. Lekin sizlar to'planib kelsanglar, Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan tig'mi-tig' elishib bir taraf bo'lsaq dedi. Buni anglagan Qurayzi taraf Azbray Xudo, Nuaym rost aytibdikan deyishdi. Natijada ikki taraf bir-biridan gumonlanib qoldi. Bölünüş ve ixtiloflar düşman kuchlarning har qaysi saflarida keng ko'lamda yamirab ketdi. Mushriklarning irodasi bo'shab, jang qizg'inligi sovishga boshladi. Musulmonlar Allohga duo qilib, "Ey Alloh, aybimizni yopqin, qo'rqinchimizni ko'tarayotgin" deb iltijo qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ahzob qo'shiniga qarata alaydan duo qilib, "Ey Alloh, Qur'onni nozil qilguvchi Alloh, hisobni tez olg'uchi Alloh, Ahzob qo'shinini mag'lub qilg'in. Ey Alloh, ularni mag'lub qilg'in va ularning orasiga tavrini solg'in" deb tilaydi. Allah Taala öz payg'ambarining va mu'min musulmonlarning duosini haqiqatan ijobat qildi. Mushriklar sepiga tafriqa va ziddiyat uchqunni tutuşup, ichidan parchalanish tezlashdi. Onun üstüge Allah Taala ularga shamol bo'rondan iborat o'zini g'oyib qo'shinini avatdi. Shiddatlik bo'ron chapqun ularning chidir bargohini o'rib tashlab, qazon qumushlarini dumko'mtirib etdi. Yana bir tarafdan Allah Taala ularga farishtalarni avatib, ularning qalblariga qo'rqinch vahima soldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam so'g'uq qattiq bo'lgan ashu kechisi dushmanning ahvolini o'qib kelish uchun Huzayfa ibn Yamani raziyallohu anhuni avatga edi. U berib dushmanning nihoyatda beoromlik ichida qaytish tayyorligini qilayotganligini bayqadi. Shuning bilan u darhol qaytib kelib, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni vaqiflantirdi. Rasululloh bu xabardan intayin xushnud bo'lgan holda kechisi bidar o'tkazdi. Әтісі әттігіні Allah Taala'nın iradesi bilen düşmanlarının hiç qandaq nəticəsizlə kelgen yolu bilen qaytıb ketkenligini gördü. Və şunun bilen Peyğəmbər sallallahu alayhi və səlləm bir qıtımlıq qanlıq toqunuşdan saqlanıb qaldı. Allah Taala'ga hamdu sanalar bolsun. O öz vədisini işqa aşırdı. Özünün qoşununu qalib qıldı. Bəndisi Muhammedun sallallahu alayhi və səlləmə yardım qıldı. Ahzob qo'shinni o'zi yolg'iz tarmar qildi. Natijada payg'ambar sallallohu alayhi va sallam g'amdan xalos bo'lib Madinaga qaytdi. Ahzob urushi sahih rivoyatga asoslanganda Hijriyaning 5-yili Shavvolda yuz bergan. Mushriklar musulmonlarni bir yarim oy chamizda muhosiraga ilib turgan. Tarixiy manbalarning har qaysi taraflarini birlashtirib ko'rganimizda muhosira shu yili Shavvolda boshlanib, Zulqayda oxirlashgan Ibn Said rahimahullahning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Xandak urushi maydonidan Zulqaydaning 23-kuni chorshanba qaytib kelgan deyishidi. Demak, Ahzob urushi qanliq urush bo'lmasdan, balki keskin bir maydon siyosiy urush bo'lib, uningda tilga olgudek o'lish, o'ltirilish vaqalari yuz bermagan bo'lsa-mu, lekin u islom tarixida mushriklarning ishki jihatdan parchalanishi bilan oxirlashgan. Eng keskin vaqaligi eng jiddiy urushlarning biri bo'lib qoldi. U mushrik arab kuchlaridan har qanday bir kuch Madinada o'siyotgan musulmonlar qo'shinidan iborat bu yumron ko'chatni yo'lib o'tolmaydi deganni jahon ahliga tunitdi. Chunki mushrik arablar har qancha kuchisimu Ahzob urushida to'planganni qayta to'planolmaydi. Shu jihatdan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ahzob qo'shini chekinganda, "Endi biz ularga hujum qilamiz. Ular bizga hujum qilolmaydi. Biz qo'shin tortib boramiz. Ular qo'shin tortib kelolmaydi" degan edi.
Shunday qilib bu qitimliq kitob o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Xayr xo'sh, kelar qitim ko'rishaylik. Assalomu alaykum, to'rdagi barliq kitob anglag'uvchi do'stlar. Biz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tarjimaholi yozilgan Shirin buloq degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Ahzob urushining oyoqlashganligini, ya'ni dushman kuchlarining ichidan parchalanib oyoqlashganligini o'qib o'tgan edik. Endi davomini qo'yamiz. Bani Qurayza jingi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Madinaga qaytib kirgan kuni tush vaqti Ummu Salima roziyallohu anha mu'minlarning onasining uyida yuyinib o'tadi. Jibril alayhissalom kelib, "Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, qurol yaroqlaringni qo'ydingmi? Farishta malaiklar texi yaroqlarini qo'ygan yo'q. Men hozir shu mushriklarni qo'g'lab zarba berib kelishim. Şuna sen derhal musulmonlarni boshlab Bani Qurayzaga yurish qilg'in. Men oldingda berib ularning qo'rg'on qal'alari ichida tavrinish paydo qilib, dillariga qo'rqinish vahima silib turaman" dedi va o'z qo'shinini, ya'ni farishtalarni boshlab yurib ketdi. Shunga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam farmon chiqarib, kimki onliq va itoatman musulmon bo'ladigan namoz asr, namoz digarni Bani Qurayza mahallisida o'qisin dedi. Ondan alamni Ali ibn Abu Talib raziyallohu anhuga tutqizib, Bani Qurayzaga oldin mangdirib o'tdi. Madinada o'z o'rniga Abdullah ibn Ummu Maktum raziyallohu anhuni qoldirdi. Ali ibn Abu Talib raziyallohu anhu bir bölük qo'shin bilan otlanib, ularning qal'asiga yaqin bir joyga kelib tushdi. Ular tarafdan musulmonlarni haqoratlaydigan qabih til ahonatlar anglandi. Arqadilla payg'ambar sallallohu alayhi va sallam muhojir va ansarlardan tashkillangan cho'ng qo'shinni boshlab Bani Qurayza mahallasiga yetib kelib, shu tavallikdagi bir quduq bo'yiga tushdi. Bu qitim musulmonlar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning farmonini bajo keltirishga shu qadar oldirgan ediki, ular payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning jang chaqirig'ini anglagan hamon hech nimaga qaramay Qurayza tarafga qarab oqdi. Hatta namoz asrning vaqti yo'l ustida kirib qolgan bo'lsa-mu, bir bölük kishilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning buyrug'i bo'yicha uni Bani Qurayzada o'qishimiz kerak deb jiddiy yo'l yurib, oxir xubdan namozidan keyin ondan o'qidi. Yana ba'zilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning demoqchi bo'lgani bu emas, u faqat tez yetib kelishni maqsad qilgan deyishib namozlarini yo'l ustida o'qib mangdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bularning hech qaysini ayibga buyurmadi. Mana mushunda qilib musulmonlar qo'shini to'p-to'p bo'lib otlanib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan Bani Qurayza mahallisida uchrashdi. Ularning soni 3000 ga yetadi. Ularning ichida otliqlar 30 kishi edi. Qo'shin yetib kelibla Bani Qurayza Yahudilarni qal'adan tushishga qistab, ularni qattiq muhosiraga oldi. Muhasira rosa kuchaytirilgandan keyin Yahudilarning kattibishi Kayib ibn Asad ularni sahnaga yig'ib 3 xil taklifni o'tiriga qo'ydi. Birinchi, taslim bo'lish va hammaylan birlikda islom diniga kirib, o'zlarining va xotin bola chaqalarining hayoti va mol mulkini saqlab qilish. Ikkinchi, xotin bola chaqalarini o'z qo'li bilan o'ldirib tashlab, hech nimaga tortishmay maydonga tushib, tig'mutiq ilishib bir taraf bo'lish. Bunda qilganda o'z mavjudligini saqlab qolalaydi yoki armonsiz ketgan bo'ladi. Uchinchi, Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uning odamlarining Yahudilarning shanba kuni urush qilmaydiganligiga ishonadiganligidan foydalanib, ularga tuyuqsiz hujum qilish, ya'ni shanba kunining sharafidan suiiste'mol qilib, unumli foydalanish. Bani Qurayza Yahudilari Ka'ib ibn Asad o'tiriga qo'ygan 3 xil taklifning hech qaysiga ro'yi bormay jim turishdi. Bu chaqda Ka'ib darg'azab bo'lib, "Sizlarning hech biringlar onasining qo'rsqidan tushgandan beri bir kunmo aql hushi bilan yashamabdi" dedi. Yahudilar mazkur 3 xil taklifning hech qaysisiga qo'shilmagandan keyin ularga qurol tashlab qal'adan tushib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hukmini kutmakdan boshqa yo'l qolmagan edi. Biroq
Ular Peygamber sallallahu alayhi ve sellemning hükmüge qayil bulup qal'adin tushganda qandaq ish bo'ldiganligini aniq uqib beqish maqsadida musulmonlar orasidagi sobiq ittifoqdoshlari bilan aloqalashib boqmoqchi bo'ldi. Shunga ular Peygamber sallallahu alayhi ve sellemge bizga Abu Lubabani avatsang, uning bilan maslahatlashib olsaq deb elchi kirgizdi. Abu Lubabani Qurayza Yahudilarining uzoq yillik ittifoqdoshi edi. Uning mol-mulk va bola chaqalari shularning tavalligida turadi. Yahudilar Abu Lubabani ko'rib, hamsi o'rinlaridan turib hurmat bildirishdi. Ayollar va bolalar uning oldiga kelib, yig'lab, putqo'llariga esilib qattiq tanglikka soldi. Oxir bu yig'a zoridan uning dili erib ketgan cheg'i ularning: "Ey Abu Lubaba, Sizningcha biz Muhammadning sallallohu alayhi va sallamning hukm chiqarishiga rozi bo'lsak bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Abu Lubaba: "Bo'ladi. Rasulullohning hukmiga rozi bo'lsanglar, mana mundaq bo'ladi" deb o'zining bo'g'iziga ishorat qildi. Bu uning payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sizlarni o'limga hukm qiladi degani edi. Şu an u o'zining Allohga va Allohning payg'ambariga osiylik qilib solganligini sezib, xijolatdan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qishiga qaytmay, udul Madinaga kirib ketdi va Masjidi Nabiviga kirib, o'zini bir turikka mahkam bog'lab, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z qo'li bilan yashmaguncha o'z-o'zini yashmaslikka va Qurayza ziminiga abadiy qadam bosmaslikka qasam ichdi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem onu kechikib qoldi deb turadi. Onun xabarini Madinadan anglab, u udulmening yiniga kelgan bo'lsa, men uningga albatta mag'firat tilaydim. Lekin u qildig'ini qilib bo'pti. Endi uningga Alloh tavba ato qilmoqcha men yashmayman dedi. Qurayza Yahudilari Abu Lubabaning ishoratiga diqqat qilmay, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ularning ustidan qanday hukm chiqardiganligini bir ko'rib biqish uchun uning hukmiga rozi bo'lishni qaror qilishdi. Vaholanki ularning qal'a qo'rg'onlari ozoda ham puxta bo'lib, suv va osh-ozuqlar shuning ichida bo'lg'ashqa, xeyli uzoq muddatlik muhosiraga bardashlik beralaydi. Aksicha musulmonlar Ahzab urushi boshlangandan beri izchil dalada vazifa o'tayotgan bo'lg'ashqa, qahraton so'g'oq va ochiq dardidan holsirmoqda edi. Biroq Bani Qurayza urushimi yanada iddiviy siyosiy urush bo'lgan bo'lg'ashqa, Alloh taoloning ularning qalbiga qo'rqinch va vahima silishi bilan ularning irodasi allaqachon bo'shab yemirilib bo'lgan edi. Hatta ularning ruhi shu darajada tushkunlashib ketgan ediki, musulmonlardan Ali ibn Abu Talib bilan Zubayr ibn Avvam roziyallohu anhumalar qo'shin oldiga o'tib: "Ey iymon qo'shini, Alloh bilan qasamki, men tog'am Hamza tetigan o'lim sharobini tetiman yoki ularning qal'asini fath qilaman" deb qasamiyat bildirgan edi. Yahudilar buni anglab darhol payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ular ustidan hukm chiqarishiga rozi bo'lganligini bildirib, qurol tashlab qal'adan tushishga boshladi. Bu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularning erlarini to'liq nazarbandga ilishga buyurdi. Shuning bilan ularning erlari ayrilib, Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhuning nazoratchiligida hammasining putqo'llari arg'amcha bilan bog'landi. Ayollar va bolalar erlardan ayirib etildi. Bu chaqda Avis qabilasining jamoati payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldiga kelib: "Ey Rasululloh, Qaynuqa Yahudilari qayrindosh qabila Xazrajlarning ittifoqdoshlari edi. Ularga muvofiq jazo qo'llangan eding. Bular bo'lsa bizning ittifoqdoshlarimiz edi. Shunga bularga bek og'ir jazo hukm qilmasang" deb yalvorishga boshladi. Bunun bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Undaq bo'lsa, bu hukmni o'z ichinglardan bir kishi chiqarsa rozi bo'lamsizlar?" deb so'radi. Ular: "Albatta, rozi bo'lamiz" deyishdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Undaqda u hukmni Said ibn Ma'azga qoldirayli" dedi. Ular rozi bo'lib, "Shundaq qilayli, Said hukm chiqarsa rozimiz" deyishdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Said ibn Ma'az roziyallohu anhuni ilib kelishga odam avatdi.
Aslida Saidning Ahzab urushida yaralangan chaqdagi jarohati og'irlashib ketganlikdan Qurayza urushiga chiqolmagan edi. Şoňa Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem evetken adam Said raziyallahu anhuny eşekке mindirip ilip geldi. Said raziyallahu anhu Peýgamber sallallahu alayhi ve sellemning bargahyga kelgiçe onun kavim cemaatleri onu yol üstüde tosip elip, "İyi Said, ittifaqdaşlarımızga yaxşılık qılgın, dostlugymyzga yaxşılık qılgın." Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem ularga kеңçilik bilen hüküm çıkırışın üçün bu hukukni sana berdi deyişdi. Said raziyallahu anhu ularga lam-jim demey ketiwatatdy. Ular onunğa köp yalwurup ketişdi. U, "Men Saidge Allah'ның hükümini ilan qilishqa hiç kişinin tapa tänisini qorqmaslygynyň wagty yetip keldi" dep goýdy. Ularning bäzileri onun bu gepini anlapla Medinege qaytyp, jamaatçilikke Qurayza Yahudilerinin ölüm haberini yetkizdi. Said raziyallahu anhu Peýgamber sallallahu alayhi ve sellemning bargahyga ýykynlap kelibidi. Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem sahabelerige, "Başlygyňlar üçün ornuňlardan turuňlar" dedi. Ular Said raziyallahu anhuny eşekden düşürüp, "İyi Said, bu kavimler senin hüküm çıkarışınga makul buluşdi" degeydi. Said raziyallahu anhu, "Ular üstüden hüküm çıkarsam rastla küçke ige bulamdı" dep sorudy. Ular "He" dep cevap berişibidi. Said raziyallahu anhu yana "Musulmanlargaço" dep sorudy. "Kişiler bizgimi şundaq" debidi u. "Bu yerdekilergaço" dedi. Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem bar tarapni körsütip, Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem bunu düşünüp, "Maňmy şundaq" dedi. Şunun bilen u, "Undaq bolsa men ularning erlerini öldürüşke, ayallerini we balalaryny esir ilip kul qilishqa, mal-mülk we öý zümünleri musadara qilip ganimet ilişqa hüküm qilaman" dedi. Peýgamber sallallahu alayhi ve sellem onun çıkargan hükümiden süýünüp, "İyi Said, ular üstün 7 qat asman üstüdeki Allah'ның hükmü bilen okşaş hüküm çıkardyň" dedi. Said ibn Ma'az raziyallahu anhu'nun Bani Qurayza Yahudileri üstüden çıkargan bu hükümü intayin adil, öz layıqda ve insaf bilen çıkarılgan hükümname bolga idi. Çünkü ular musulmanlarning beşiga qatma-qat egirçiliklar yüzlengen qiyin paytda musulmanlardan yüz örüp kelişimni buzup düşman tarapga ötüp ketke idi. Yana bir jihatdan yoşurun hareket planlap musulmanlar bilen urushuş üçün 1500 dana qilich, 2000 dana neyze, 300 dana saut ve 500 dana dobulga ve qalqan qatarlıq hərbi lazimetliklerini tayyorlagan iken. Ular teslim bolgandan keyin musulmanlar bu lazimetliklerini jygyp aldy. Hüküm elan qılınıp bolgandan keyin suiqasd, aldamçılık ve xiyanatkarlıqның yılan çayalları tüp yıldızın qurutulup taşlandı. Ular musulmanlarning hayotidagi eng qiyin soat minutlarda o'ttirdagi nihoyatda puxta tuzilgan ahdu peymonlarni yirtib tashlab, Ahzab qo'shiniga setilgan badabaxtlar edi. Ular bu qilmishlari uchun o'lim jazosi berilishga tegishli urush jinoyatchilarining katta boshlariga aylangan edi. Ölümge hüküm qılınganlar içinde Bani Nazir Yahudilerinin baş Hazazul, Şeytini ve Ahzab uruşunu qozğuçi uruş cinayetçisi Safiye raziyallahu anhanın atısı Huyay ibni Ahdabmu yalap ilip gelindi. U Ahzab uruşi mezgilde Bani Qurayza qabilisinin başlığı Kayb ibni Asadni Peygamber sallallahu alayhi ve sellemge vefasızlık qilishqa küşkürtkili keçilep kelgende onunğa bergen. Navada Quraysh ve G'atfanlar Muhammedni sallallahu alayhi ve sellemni yo'qtalmay qaytib ketib qalsa, men sen bilen billa hayat mamatda billa buluman degan va'dasiga asosan bularning qurg'iniga kirib mumkinib olgan edi. U Peyg'ambar sallallahu alayhi ve sellemga: "Ey Muhammad, bilib qolginki, men hergiz sen bilen adovatlashganimga pushaymon qilmayman. Lekin kimki Alloh bilan kuch sinassa, u cho'qim o'zi mag'lub bo'ladigan" dedi. Yahudi ayollardan biri şu arada Xallat ibn Suvayd raziyallahu anhu'nun üstüge qal'adan taş taşlab öldürüvetkenlikten qisas üçün ölümge buyuruldu. Sabit ibn Qays raziyallahu anhu degan kishi Yahudi asirlerden Zubayr ibn Banani ve onun balacaqa mal mülklerini Peygamber sallallahu alayhi ve sellem'den tiliga idi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem ularni şununga hadiye qildi. Çünki Zubayrning Sabitqa qilgan ma'lum bir yaxshiligi bor edi. Shuning bilan Sabit ibn Qays Zubayrga:
Rasululloh manga seni va sening barliq taalluqotingni hadiya qilibdi. Endi u narsaning hammasi o'zingning bo'lib qolsin degan edi. Zubayr ibn Bata o'z qavmining bir butun o'ldirilganligini uqib, "Ey Sabit, mening o'z vaqtida sana qilgan yaxshiligimning hurmati uchun meni do'stlarimga qaytaversan" deb turib oldi. Shunga u do'stlariga qaytib, u dunyoga yo'lga silib Sabit ibn Qays raziyallohu anhu Zubayrning bolalaridan Abdurrahman ibn Zubayrni ilib qolgan edi. U keyin musulmon bo'lib, yaxshi sahobalardan bo'lib qoldi. Yana musulmonlardan Ummu Munzir, to'liq ismi Salma bitni Qays bani Najjar aymiqidan degan xotun Rifoa ibn Samval Qurayzini payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan tilib olgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni Ummu Munzirga hadiya qilibdi. Shunga u hayot qoldi va keyin musulmon bo'lib yaxshi suhbatga noil bo'ldi. Yahudlar taslim bo'lib qal'adan tushishning oldingi kechasi ulardan bir bo'lak kishilar musulmon bo'lgan edi. Ularmi o'zlarining hayoti va mol-mulkini bexatar saqlab qoldi. Shu kechasi yana Amru ismli bir Yahudi Yahudi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan bo'lgan ahdini buzganda betaraf turgan edi. Qal'adan chiqib bir yoqqa ravon bo'lganda musulmonlar chorlug'uchi qismining bosh qo'mondoni Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu uni tutib olib salohiyatini aniqlagandan keyin qo'yibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Yahudi urush jinoyatchilarini bir taraf qilib bo'lgandan keyin ularning mollarini bir taraf qildi. G'animatlarning 5 hassidan bir hassini ayirib olgandan keyin musulmonlarga bo'lib berdi. Natijada otliqlarga 3 ulush, uning 2 ulushi otga, 1 ulushi ot egisiga berildi. Piyodalar uchun bir ulushlar taqsim qilindi. Əsrlərdən bir bölükini Said ibn Zayd Ansari raziyallahu anhu'nun yetakçiligida Necdə bazarına əvətilib satdırılıb, puluğa at və qural yaraqlarını setib aldı. Peyğəmbər sallallahu alayhi və səlləm Qurayza ayollarından Rayhana bitni Amru ibn Qaysni özüge talıb alğan idi. O ta ki Peyğəmbər sallallahu alayhi və səlləm vafat bolğanğa qədər onun qol ilkide turdi. Buni İbn İshaq rahimahullah rivoyat qildi. Ammo Kalbining rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni Hijriyaning 6-yili ozod qilib etib amriga olgan va Hajjatul Vidadan qaytgan kunlarda vafot bo'lib ketib, Baqiya qabristoniga dafn qilingan deyilgan. Ammo Kalbining rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni Hijriyaning 6-yili ozod qilib etib amriga olgan va Hajjatul Vidadan qaytgan kunlarda vafot bo'lib ketib, Baqiya qabristoniga dafn qilingan deyilgan. Xo'sh, shunda qilib Qurayza yahudilarining ishlari bir qur oyoqlashgan kunlarda Solih yaxshi banda Said ibn Ma'az raziyallohu anhuning Ahzob urushida zikri qilingan duosi ijobat bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni ata oqshimi yo'qlab turish uchun masjid ichiga bir chidir tayyorlab bergan edi. Qurayza yahudilarining ishlari tamom bo'lgan hamon uning jarohati eg'iz ilib to'xtamay qanashqa boshladi. Ayşe raziyallohu anha mundaq deydi. Uning qon tomiri teshilgan bo'lib, masjid ahli masjidda Bani G'ifar kentidan bir qancha chidirliq kishilar bor edi. Uni qo'shna chidirliklarning "Ey ahli chidirlar, bu tarafga eqib kirgani nima qon u?" deb surishta qilganligi cho'chitibdi. Aslida Said raziyallohu anhuning jarohati yiringlab qanab ketgan ekan, u shuning bilan o'lib ketdi. Sahih Buxorining rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Rahman, nihoyatda mehr shafqatlik Alloh taolaning arshi Said ibn Ma'azning vafoti uchun tavrinib ketdi. İmam Tirmizi rahimahullah Anas raziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda mundaq deyilgan: Said ibn Ma'az raziyallohu anhuning jinozasi ilib mengilividi, munofiqlar Saidning jinozasi ajab yiniqku deyishdi. Bu chaqda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni farishtalar ko'tarib ketyotidi dedi. Bani Qurayza muhasirasi jarayonida musulmonlardan Xallat ibn Suvayd ismli bir kishi qazo qildi.
Uni Yahudilardan bir xotin uning bexotligidan foydalanib beshiga tosh tashlab o'ltiribdi va yana muhasira jarayonida u Kasha ibn Mehsanning qarindoshi Abu Sinan ibn Mehsan qazo qildi. Әмді Әбу Лубәбә разияллаху әнхуның ішіға келсек, u aşu 6 kun içinde mescidin bir tövrükiga bağlaqlıq durdu. Onun ayali her namaz vaqtida kelib onu yişip qoyup, namazdan keyin yana mahkam tınıp qoyup ketətdi. 6 gündən keyin bir günü səhər vaqtida onun tövbesi icabət boldu. Bu çağda Peyğəmbər sallallahu alayhi və səlləm Ummu Səlimə raziyallahu anhanın uyida idi. Şunun bilan u işik aldığa çıxıb, "Ey Əbu Lubabə, xoş xəbər, Allah sening tövbəni qəbul qılıbdı" degəydi. Kişilər aldırab onu yişib etməkçi bolışdı. Bu çağda u, "Meni Rasulullah öz qolu bilan yişib qoymasa bolmaydı" deb unumidi. Şoňa Peyğəmbər sallallahu alayhi və səlləm onu bomdatqa çıqqanda yişib qoyub ötüb getdi. Bəni Qurayza urushi Hijriyaning 6-cı yili Zulqa'da ayida ilib berildi. Muhasira 25 gün davamlaşdı. Allah Taala Ahzab urushi va Qurayza urushi haqida Ahzab surasidan bir qancha oyatni nozil qilib, uningda mu'min musulmonlar bilan munofiq kuffarlarning ahvolini bu ikki urushdagi muhim voqealiklarning bayoniga birlashtirib sharhladi. Va sura oxirida Ahzab qo'shinining hamda ahli kitob, ya'ni yahudiylarning suiqasdining sharmandalarcha mag'lub bo'lganligini bayon qildi. Bu urushdan keyingi lashkariy harakatlar. Salam ibn Abul Huqqayqining o'ldirilishi. Salam ibn Abul Huqqayq kunyini Abu Rafi'i bu yahudilarning musulmonlarga qarshi Ahzab urushini qo'zg'ashiga zo'r hassa qo'shgan va mushriklar qo'shinini nurg'un mol-mulk ham moddiy ta'minot bilan ta'minlagan urush jinoyatchilarining g'olliq katibishi bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga qarata o'shmanligi nihoyatda kuchli badbaxt edi. Şoňa Bani Qurayza urushi oyoqlashgan hamon Ansarlarning Hazraj qabilasidagilar uni ujuqtirib etishga payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan izin so'radi. Chunki Kayib ibn Ashraf degan Yahudi Avis qabilasidan bir qancha azimatning qo'li bilan yo'qitilgan edi. Bularmo Salam ibn Abul Huqqayqini yo'qitib o'zlarining bir o'kunichini o'rilmoqchi bo'ldi. Şoňa ular bu talabni o'tirg'a qo'ygan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni o'ldirishga ijozat qildi. Biroq harakat jarayonida ayollar va bolalarni o'ldirishdan to'sdi. Shuning bilan Hazraj qabilasining Bani Salima jamoatidan 5 kishi fidoi bo'lib yo'lga chiqdi. Abdullah ibn Atik roziyallohu anhu bu ataratga amir bo'lib tayinlandi. Fidoilar yo'lga chiqib Xaybar tarafga yurib ketdi. Chunki Abi Rafi'ining qal'asi Xaybar tavasiga joylashgan edi. Ular shaharga yaqinlab borganda kun petib gugum tushib qoldi. Kishilar mol podalarini haydab, shahar darvozasidan kayni-kayndan uzilmay kirib ketyotdi. Bu chaqda Abdullah ibn Atik roziyallohu anhu hamrohlariga "Mushu yerda turib turinglar, men berib darvozanga yalurib boqay. İchkirsiga kirib olsam ajab emas" dedi-de darvozaga yaqin kelib hojat qilgan bo'lib, kiyimiga cho'mkinib o'ltirib oldi. Kishilar to'xtamay kirib ketyotdi. Bir chaqda darvozban uni chaqirib, "Hey kishi, kirar bo'lsang chapsan bo'l, men darvozani taqayman" deb qoldi. Abdullah ibn Atik roziyallohu anhu mundaq deydi: "Shuning bilan men qal'a ichkirsiga kiribla bir joyga mukinib oldim. Kishilar kirib bo'libdi, darvozadan ishini taqab qulublagandan keyin ochqushni bir qo'ziqqa ilib qo'ydi." U yana mundaq deydi: "Bir ozdan keyin men hiliq ochqushlarni qo'limga oldimda, darvozani qulub taqoqlarini ichib etdim. Abu Ra'i ashu qal'aning ustungi qavatida turayotgan bo'lib, uning uyida har kuni kechda bir hazog'icha kechlik parang qizaytdi. Men uning ulfatdoshlari tarqab o'zlarining o'g'illariga kirib ketib bo'lgandan keyin ustungi qavatga chiqdim va har bir ishni ichib kirganda uni ichi tarafdan taqab mangdim. Ko'nglimda navoda bular meni sezib qolsa, uni o'ltirib bo'lguncha qo'lga tushib qolmay deb o'ylaydim. Men oxiri Abu Ra'ining haramxonasiga yetib bordim. U xotin bola chaqalari orasida xo'rak tortib uxlayotdi.
Öy qarаңғы bolğanlıqdan ularning qaysi Abu Rafi işkeligini bilgili bolmaydı. Şoňa men Abu Rafi dep çaqırdım. U kim? Kim bu? Kim deymen? Dep awaz çıkardı. Şunun bilen men awaz çıkan tarapga etilip berip qilich urdum. Lekin qattiq jiddişip ketganligimdan qilichni dal joyiga teküzelmepdimen. Abu Rafi vaqirap ketdi. Men sirtqa chiqib azroq turdim va yana qaytib kirib, "Nim boldi? Abu Rafi, nimacha vaqiraysan?" desam u, "Voy bachchig'arning bolasi, manga baya biri qilich urdi" deb dotlanib ketdi. Şunun bilen men onunğa yana bir qilich urib nimjon qilib etdim. Ammo u o'lmadi. Andan qilichni kuchab uning qo'rsqiga tiqdim. Qilich dumbisiga o'tdi. Shu chaqda uni o'ltirib etganligimga ishondimda, keynimga yongancha eshiklarni bir-birlab ichib, oxir shota tuviga yetib keldim. Pastga tushib yerga tushib bo'ldim deb o'ylab, putimni bir yerga qo'yib edim, yiqilib ketib putim sunib ketdi. Kecha intayin yo'ruq oydin edi. Putimni beshimdagi salla bilan tingib, ming taslikda darvoza oldiga chiqib o'tirdim va Abu Rafi o'ldimi yo'q, bu yerdan uquproq chiqib ketay dedim. Bir chog'da tun nisbidan eshib, anda sanda xo'roz chilividi, qal'a qo'riqlaridan qiyochiyalar ko'tarildi. Ve Hicaz əhlinin ataqlıq sodagiri Abu Rafi qəsd uçurapdı deb e'lon berildi. Şunun bilan men bir amal qilib, hamrohimning yeniga berib, tez qachayli, Allah Abu Rafining jinini oldi dedim ve ular bilan Payg'ambar sallallohu alayhi ve sellemning oldiga kelib, vaqaning jarayonini so'zlab berdim. Payg'ambar sallallohu alayhi ve sellem putumni sunğuzup silab qo'yuvedi, putum sallamaza saqayib qoldi. Hech qandaq og'riq sezmedim. Yuqorqi bayon Sayhul Buxorining rivoyati, ammo Ibn Ishoq rahimahullahning rivoyatida Abu Rafini o'ltirishga mazkur fidoilarning hammasi qatnashgan va uningga qilich urg'ini Abdullah ibn Anis roziyallohu anhu idi deyilgan. U hadisda yana fidoilar Abu Rafini tun nisbida o'ltirib bo'lganda Abdullah ibn Atik roziyallohu anhuning puti sunib ketib, ular uni ko'tarib bir suv bo'yiga ilib kelib, suvga mo'kinib yotgan. Yahudilar o't yandırıp iz qo'g'lab kelib, nishonni bayqayolmay noumid qaytgandan keyin ular suvdan chiqib Abdullah ibn Atikni ko'tarishib, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzuriga kelgan deb qayd qilingan. Mazkur fidoilar Hijriyaning 5-yili Zulqayda yoki Zulhajja oyida avatilgan. Xo'sh, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ahzab urushi va Bani Qurayza yahudilarining ishlaridan forig' bo'lib, shu jarayondagi urush jinoyatchilarini bir qur jazolab bo'lgandan keyin yaxshilik yarashmaydigan, azor yesa g'izo yegandek his qilgan shu oz sondagi qabila va badaviy qaroqchilarni tetug'idek adablab qo'yish uchun ularga qarshi jazo yurishiga otlandi. Şundaq qilib bu qitimliq kitob o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Kelar qitim ko'rishaylik. Xayr, xo'sh, Allohga omonat.